Brendiga tegishli qovoq urug'ili порошокlarimiz, bu порошок ko'rinishida bo'ladi. Bu qovoq urug'i, o'zinglar bilasizlar, eskidan foydali bo'lgan, ichimizdagi parazitlarni, qurtlarni haydashlarga yordam beradi. Nafaqat bu ichinglarni tozalaydi, ayniqsa bolajonlarimizda yuzlarida oq dog'lar ko'payadi, chunki ular vitamin yaxshi yemaydi. O'shani hisobiga ularni immuniteti tushib ketadida, qurtlar ko'payib ketgani hisobiga yuzlarida har xil oq dog'lar paydo bo'ladi. O'sha oq dog'larni yo'qotishda, ichni tozalashlarida, qurtlarni yo'qotishlarda mana shu qovoq urug'ili порошокlarimizni tavsiya qilamiz. Bu nafaqat tozalab beradi, bu immunitetlarni ko'tarib beradi. O'zinglar ko'ryapsizlar, bu yerda har xil vitaminlari ko'p. Shuni hisobiga bolani immuniteti ko'tariladi. Ichishga ham juda ham qulay, порошок ko'rinishida bo'ladi. Iliq suvga aralashtirib ichiradigan bo'lsak, bolalarimizni och qoringa ichirib, bemalol ichiradigan ichirsanglar bo'ladi. Hech qanaqa ta'mi, mazasi yo'q. 100% tabiiy, ekologik mahsulot bo'lgani uchun har birimizga ham tavsiya qilamiz. Hech qanaqa nojo'ya ta'siri bo'lmaydi. Foydasi bo'ladiki, nojo'ya ta'sir qilmaydi. Har biringlarga tavsiya qilaman shu mahsulotimizdan olib ichirib ko'rishinglarni.